Ikkita odam. Ikkisi ham bir xil. $1 million bilan nafaqaga chiqdi. 10 yil o'tdi. Biri hali ham bo'y, biri esa qashshoq. Nima bo'ldi? Va bu siz bilan ham sodir bo'lishi mumkinmi? Sara va Mayk. Ikkalasi ham 65 yoshda. Ikkalasi ham qo'lida $1 million. Bir xil rejalar, bir xil orzu. Ammo taqdir boshqacha bo'ldi. Sara nafaqaga chiqqan yili bozor qulab tushdi. Portfeli bir yilda 30% yo'qoldi. Ammo u pul sarflashni to'xtatmadi. Har oyda $4000 yashash uchun. Mayk esa omadli vaqtda chiqdi. Dastlabki yillarda bozor o'sdi. U ham xuddi shunday sarf qildi, lekin uning puli ko'paydi. Bir xil o'rtacha daromad, lekin natija butunlay boshqacha. Bu hodisaning nomi bor. Daromadlar ketma-ketligi xavfi. Muhim narsa qancha daromad olganingiz emas. Muhim narsa o'sha daromad qachon kelgani. Tasavvur qiling. $1 million. Har yili $50,000 sarflaysiz. Birinchi 2 yilda bozor 30% tushdi. Sara kabi. Siz hali ham pul sarflaysiz. Portfel kichrayadi va u hech qachon to'liq tiklanmaydi. Moliyaviy mutaxassislar bu davrni qizil zona deb ataydi. Nafaqaning dastlabki 5 dan 10 yiligacha. Bu hayot-mamot masalasi. Bu davrda bozor tushsa, portfelingiz hech qachon o'sha darajaga qaytmasligi mumkin. Sababi oddiy. Bozor tushganda siz aksiyalarni arzon narxda sotasiz. O'sha sotilgan aksiyalar bozor tiklanganida sizda yo'q. Tiklanish kichikroq kapitalga o'sadi va tafovut yillar o'tgan sayin kattaroq bo'ladi. Sara $1 million bilan boshlagan edi. 17 yil o'tib hisobi 0 ga tushdi. Hali 82 yoshda edi va pulni tugatib bo'lgandi. Mayk bir xil miqdor bilan boshlagan edi. 17 yil o'tib hisobida $2 million dan ko'p pul bor edi. Farq faqat vaqt, faqat tartib. Birinchi strategiya naqd hendek. Nafaqaga chiqishdan oldin birinchi 2 yillik xarajatlaringizni naqd saqlang. Bozor tushsa, aksiya sotmaysiz, naqd puldan yaraysiz. Ikkinchi strategiya obligatsiya tamponi. 3dan 7-yilgacha bo'lgan xarajatlarni obligatsiyalarda saqlang. Bozor inqirozi o'tguncha bu pul sizni asraydi. Uchinchi strategiya dinamik sarflash. Bozor yaxshi ketsa, ko'proq sarflang. Bozor tushsa, xarajatlarni kamaytiring. Moslashuvchan bo'ling. Eng kuchli yondashuv esa chelaklar strategiyasi. Birinchi chelak. Birinchi 3 yil uchun naqd. Ikkinchi chelak. Uchinchi 10 yil uchun obligatsiyalar. Uchinchi chelak. 10 yildan keyingi aksiyalar. Har chelak o'z vazifasini bajaradi va siz hech qachon past narxda sotmaysiz. $1 million bu maqsad emas. Bu boshlanish. Asosiy savol: o'sha pul qancha vaqt yetadi? Javob: siz qizil zonani qanday boshqarishingizga bog'liq. Agar bu video foydali bo'lsa, obuna bo'ling va do'stlaringizga yuboring. Keyingi videoda 4% qoidasi: haqiqat yoki afsona.